kaliforniyada maymunchechakka chalinganlar soni oshib borar ekan gubernator Gavin Newsom shtatda favqulodda holat e'lon qildi odamlar kasallikka qarshi vaksina olishi uchun shtat bo'ylab maxsus klinikalar ochilmoqda har bir klinika bir kunda 200 tacha odamga xizmat qiladi kelish uchun oldindan ro'yxatdan o'tish kerak. Just to not get sick. kerakhat's pretty much it kasal bo'lmaslik uchun ehtiyot chorasi bu ko'ramiz nima bo'larkin kasal bo'lganlar soni oshyapti afsuslangandan ko'ra ehtiyot bo'lgan yaxshi deydi taylor ismli fuqaro sport zaliga ko'p boraman zalda odamlar ozodalikka rioya qilishi qiyin maymun chechakka qarshi vaksina olishimning eng katta sababi shu allaqachon vaksina olgan do'stlarim ko'p deydi eshli ismli yana bir shaxs g'arbiy gollivud shahri sog'liqni saqlash boshqarmasidan klinika ochishni so'rab murojaat qilgan hududlardan biri the main reason beaseholasosiy sabab shuki g'arbiy gollivud va uning atrofidan ko'p kasal chiqdi test topshirish va vaksina olish uchun odamlar soatlab sayohat qilishiga to'g'ri kelayotgan edi deydi shahar kengashi a'zosi jon erikson eriksonning qayd etishicha aholi orasida xavotir kuchaygan as we know, um, monkeypox, uh, while it is not a gay disease, maymunchechak um, gamoseksuallarga is... oid yoki jinsiy kasallik emas lekin u asosan erkaklar bilan aloqa qiluvchi erkaklar orasida uchrayapti g'arbiy gollivud va uning atrofida gamoseksuallar ko'p bo'lgani uchun bu xavotir uyg'otadi deydi erikson maymunchechak jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasallik sifatida ro'yxatga olinmagan u badanning badanga tegishi u pishish yoki jinsiy aloqa paytida yuqishi mumkin ayni paytda kasal odamga tegishli shaxsiy buyum choyshab yoki sochiqlarni ishlatish orqali ham uni yuqtirish mumkin avgust boshida kaliforniya shtatida mingdan ortiq maymunchechak holati qayd etildi ularning to'rt yuztasi los anjeles shahrida va kasallar soni bir hafta avvalga qaraganda ikki barobar oshgan san fransiskoda ham bemorlar soni tez o'smoqda va hatto vaksina yetishmovchiligi kuzatilyapti kasalliklarni nazorat qilish va profilaktika markazi tavsiyasiga ko'ra san fransiskoda o'ttiz besh qirq ming odam emlanishi kerak biz shuncha vaksina so'radik lekin ancha kam oldik deydi zukrberg san fransisko bosh shifoxonasi doktori lyuk jen dey g'arbiy gollivuddagi klinika avgust oxirigacha xizmat qiladi qisqa muddat ichida minglab odamlarni emlash maqsad qilingan anjelina bagdasaryan behzod muhammadiy amerika ovozi uchun